Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Bugungi mavzumiz zarchava haqida. Zarchava bozor rastalarida kichik qopchalarda sotiluvchi och sariq rangli ziravor. Bu ziravor turini hattoki katta supermarketlarda kichik qadoqlangan shaklida ham topish mumkin. Uning tarkibidagi biologik faol kurkumin fermenti yallig'lanish jarayoniga davolovchi ta'sir ko'rsatish xususiyatiga ega. Organizmdagi yallig'lanish jarayonini tormizlab, mahalliy og'riqlarni bartaraf etadi. O'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, mazkur modda reumatoid artritda kuzatiluvchi og'riqlarni ham bartaraf etishi mumkin ekan. Mazkur tadqiqot natijasi hali to'liq isbotlanmagan bo'lsa-da, kuz mavsumida ko'p kuzatiluvchi bo'g'im og'rig'idan aziyat chekuvchilar uchun naf tegishi tayin. Bu ziravorni guruchdan tayyorlangan taomlarga, oshga, sho'rvalarga hamda meva-sabzavotlardan tayyorlangan ovqatlarga qo'shib iste'mol qilish tavsiya etiladi. Salomat bo'ling.